Senden sadece dikkat istedim. İstedim taronasi bilan olamshumul mashhurlikka erishayotgan Roza Zergerlining asl kasbi nima? Nechta farzand asrab olgani haqida video davomida bilib olasiz. Xonanda 1979-yili Rossiyaning Tyumen viloyatida tug'ilgan. Bolaligidanoq musiqaga qiziqqan. Ozarbayjondagi san'at oliygohining rejissyorlik fakultetini tugatgan. Rejissyorlik san'atining tarixi va nazariyasi mutaxassisligi bo'yicha magistraturani ham tamomlagan. 20 yil davomida Davlat drama teatrida rejissyor bo'lib ishlagan. Keyinchalik estrada xonandasi sifatida faoliyat yuritib, xalqaro musiqa festivallarida qatnashgan. U suratga olgan Qorabog'noma filmini UNESCO qo'llab-quvvatlagan. Fransiyadagi kinofestivalda birinchi o'rinni egallagan. O'zi ham bir nechta film va seriallarda suratga tushgan. 20 ga yaqin klipi va 6 ta albumi bor. Hozirda Roza Zergerli Lermontov nomidagi yozuvchilar uyushmasining faxriy a'zosi va Kavkaz biznesi ilmiy jamoatchilik akademiyasining akademiki unvoniga ega. Iqtidorli pedagog Roza Zergerli Baku xoreografiya akademiyasining san'at fakultetida dars beradi va doktorlik darajasini olishga harakat qilmoqda. U ayni damda dissertatsiya yozmoqda. Shuningdek, xayriya ishlari bilan ajralib turadi. 4 farzandidan 3 nafarini mehribonlik uyidan asrab olgan Roza Zergerli yangi loyihalar ustida ishlamoqda va san'atkor sifatida faoliyatini davom ettirmoqda. U 2025-yilning 14-aprelida Xalqlar do'stligi saroyida konsert dasturini taqdim etishni rejalashtirmoqda.